بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله والصلاة والسلام على خير خلق الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا متقبلا يا رب العالمين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته محترم جماعة أولا بار برچلارمزگا عيد الأضحى قربان حيد بيرامي مبارك بولسن الله تعالى بو كنن برچلارمزگا barchalarimizni, oilalarimiz, xonadonlarimizga, yel yurtimizga Alloh haq subhanahu va taolo xayrli, barakotli qilsin. Bu kunda qilinadigan barcha xayrlik amallarimizni, solih amallarimizni dargohida qabul aylab, duolarimizni o'zi mustajob aylasin. Gunohlarimizni mag'firat qilsin. Alloh taolo o'z fazlu rahmatiga musharraf bo'lgan bandalari qatorida qilsin. Alloh taologa beadad shukronalarimiz, hamdu sanolarimiz bo'lsin. Yana bizni shunday ulug' musulmonlar uchun eng muhim bo'lgan bayramga tinchlik, osoyishtalikda, sihat, salomatlikda Alloh taolo yetkazdi. Bu ulug' kunni ko'tarinki ruhda kutib olish, yuqori saviyada xursandchilik bilan o'tkazishlik uchun yurtimizda barcha tayyorgarliklar ko'rib, davlat miqyosida o'ta katta ahamiyat berilib, tayyorgarliklar ko'rildi. Alhamdulillah buni o'zimiz shohidi bo'lib turibmiz. Bu ham bo'lsa, sizu bizni yurtimizni tinchlik osoyishtaligidir. Alloh haq subhanahu va taoloni fazlu rahmati bilan. Zero dunyoni obod bo'lishi, yurtlarni obod bo'lishi, vatanni ravnaqi uchun, shuningdek ibodatlarimizni mukammal bo'lishi va ibodatlarimizda rohat, halovatni bo'lishligi ham albatta tinchlik osoyishtalikka bog'liqdir azizlar. Chunki tinchlik bo'lmasa na ibodatda halovat bo'ladi, na yashashda xotirjamlik bo'ladi. Xursandchilik ham tinchlik, xotirjamlik bo'lsa keyin ko'ngilga sig'adi azizlar. Shuning uchun ne'matlar ichida ofiyat, tinchlik, osoyishtalik Alloh taolo sizu bizga bergan ne'matlar ichida eng buyuk ulug' ne'matlardan biri hisoblanadi. Nabiyimiz sallallohu alayhi va sallamdan Imom Termiziy rahmatullohi alayhi rivoyat qilgan hadisi shariflarida Nabiyimiz sallallohu alayhi va sallam shunday marhamat qildilar. Man asbaha minkum آمنا في سربه معافا في جسده عنده قوت يومه فكأنما حيزت له الدنيا بحذافيرها أو كما قال صلى الله عليه وسلم يعني sizlardan kim o'z oilasida o'z qavmida tinch omon holatda tong ottirsa va jasadi, jismi sihat salomatlikda bo'lsa va uning uyida bir kunga yetkulik yeguligi bo'lsa, go'yoki unga dunyoni hammasini jamlab berilibdi dedilar Nabiyimiz sallallohu alayhi va sallam. Demak, sizu bizda bor eng katta boyligimiz, butun dunyoni boyliklarga teng keladigan boyligimiz azizlar, tinchligimiz, sihat salomatligimiz ekan. Buni qadriga yetmog'imiz lozim.
Buni shukrini ado qilmog'imiz lozim. Chunki Alloh taolo o'zi Qur'oni Karimda qasam ichib turib, ta'kidlab turib Alloh subhanahu va taolo va'da qildiki, agar shukr qilsangiz, men yana ham ziyoda qilib beraman dedi Alloh subhanahu va taolo. Demak, sizu bizdagi Alloh bergan bir ne'matni o'zimizda bardavom bo'lishligi, uni yana ham ziyoda bo'lib ko'payishligi shukrga bog'liq ekan azizlar. Har qancha ko'p shukr qilsak, Alloh ana shu ne'matni yana ham mustahkamlab beradi va yana ham bardavom qilib, ziyoda qilib beradi. Lekin harchand noshukrlik qilib, nolayveradigan bo'lsak, Alloh taolo ana shu ne'matni olib qo'yish bilan birgalikda alamli azobini ham yuborishlikni kalomida sizu bizga o'zi va'da qildi. Na'uzu billah. Shuning uchun Alloh taologa ko'rsatgan kuniga, bergan ne'matiga, sihat salomatlikka doimo shukr qilib yashashlikni o'zimizga lozim tutmog'imiz kerak. Nabiyimiz sallallohu alayhi va sallam muborak hadislarida kim erta tongda Allohumma ma asbaha bi min ni'matin aw bi ahadin min khalqika faminka wahdaka la sharika lak falakal hamd wa lakash shukr desa ana shu kunni shukrini ado qildi dedilar Nabiy sallallohu alayhi vasallam. Kim kech kirganda Allohumma ma amsa bi min ni'matin aw bi ahadin min khalqika faminka wahdaka la sharika lak falakal hamd wa lakash shukr desa ana shu kechani shukrini ado qildi degan ekanlar Nabiyimiz sallallohu alayhi vasallam. Aslida Alloh bergan kichkinagina ne'matni shukrini dunyo turguncha turib shukr qilsak ham ado qila olmaymiz azizlar. O'lgunimizcha sajdadan bosh ko'tarmasdan Allohga ibodat qilib shukr qilsak ham ado qila olmaymiz. Lekin Alloh taoloni fazlu rahmati keng. Alloh taolo mehribon. Mana shu bir og'iz so'zni sidqi dildan ixlos bilan aytsak, Alloh taolo ana shu kunni shukrini ado qilganni mukofotini berar ekan. Nimaga? Chunki mana shu bir og'iz so'zda ham qalb bilan ham til bilan Alloh taologa shukr qilishlik bor. Birinchidan oldin ma'nosini aytib qo'yaylik. Ey Alloh, men bilan birga qaysi bir ne'mat birgalikda tong ottirgan bo'lsa, yoki qaysi bir bandang bilan bir ne'mat birgalikda tong ottirgan bo'lsa, u faqat seni yolg'iz o'zingdandir. Seni sheriging yo'q. Senga hamd bo'lsin, senga shukr bo'lsin degan ma'noni bildiradi. Kechkisida kechki ma'noni beriladi. Yolg'iz seni o'zingdandir. Seni sheriging yo'q. Demak, bunda ne'mat berguvchi zot yagona Alloh ekanligini qalban e'tirof qilish bor. Qalb bilan shukr qilish bor. Va yana til bilan Alloh taologa hamd va shukr aytilyapti. Mana shu bilan o'sha kunlik ne'matlarni shukrini ado qilingan bo'linar ekan inshaalloh. Va ana shu shukronamizni evaziga Alloh taolo shu kunimizni kechgacha xayr barakotga, ne'matlarga limmolim qilib berar ekan inshaalloh. O'zi va'da qilganidek. Chunki kim shukr qilsa, u ham o'ziga, kim noshukrlik qilsa, u ham o'zigadir. A'udhu billahi minash shaytonir rajim. Man shakara fa innama yashkuru li nafsihi wa man kafara fa inna rabbi ghaniyyun karim.
Sadakallahul azim. Bas kim şükür kılsa elbette o özü için şükür kılıptı. Kim küfranı nimet kıladigen bolsa, naşükürlük kıladigen bolsa, elbette Rabbim bihacat ve keremli zattır deyip Allah subhanahu ve teala merhamet kılıyaptı. Kim şükür kılsa özü için şükür kıldı. Yani o şey nimetini yana hem bardavan buluşligini tilavagen buladı. Yana hem müstehken buluşligini, yana hem Allah Teala ziyade kılıp berişligini tilab algan buladı. Naşkürlük kigen hem uzige. Ana şu nimetini keçige, ondan zaval tapışligige ve yana kuşumca nimetini urnige iqab alamli azap gelişliğe o şey bende naşkürlük arkali sebep çubuk kaladı. Na'uzu billah. Bana şu İdul Adha kurbanlık hayatı da bir canlığını soyup kurbanlık kılışlığımızdaki en asası hikmetlerden bittes yem azlar Allah Ta'ala birgen nimetlerige ana şu nimetleri içindeki en uluğ nimet, hayat nimetige uz şükranımızı izhar kılış bularken. Çünkü avvala kurbanlık Seyyidimiz İbrahim aleyhissalatu vesselam'ın sünnetleri. Allah Teala o kişinin yaşları bir cahaya bargende oğul ferzen verip ana şu oğulları alkari Allah Hak Subhanehu ve Teala o kişinin imtihan kılıçlikini irade kıldı. Ana şu imtihandan güzel tarzda örttüler. Allah için her nersege tayyar ekerliklerini fida kılıçke, uzatke, teslim buluşke tayyar ekerliklerini izhar kigen peytlere de uzatını oğulları bulmuş. İsmail aleyhisselamge Allah Hak Subhanehu ve Teala o kişini hayatları için bitti cennetten koşkarını çıkarıp Allah Teala fida kıldı. O kişini hayatları için. O bana şunarsa sizi biz geçe sünnet bulup yetip geldi Nebiyyimiz sallallahu aleyhi ve sellem arkaliyhan. Biz hem ana şu kurbanlıkını bıçak tartıp soyarken biz avvala Allah için en yukarı derecedeki fidakarlığımızı izhar kıyam bulamız. Ve şu bilen bir gelikte Allah Teala sizi bizge birgen en büyük nimetlerden biri hayat nimeti için uz şükranımızı izhar kıyam bularken biz. Kurbanlık ibadeti sizi bizne dinimizde Allah Ta'ala'nı amrı ve Allah Ta'ala cari kılgen Allah Ta'ala'nı şiarlarındandır. Euzu billahi mineşşeytanirracim vel budne cealnâhe lekum min şa'airillahi lekum fîhâ khayr. Sadakallahul azim. Yani kurbanlık kılınadigen tüya ve sigirlerini biz sizler için Allah'ın şiarlarından kıldık. Sizler için ularda hayır, yakşilik vardır diyebdi Allah subhanahu ve ta'ala. Demek kurbanlık ibadeti azizler bu Allah ta'ala'nı şiarlardan eken. Bunga yengil karamasligimiz gerek. Şu bilen bir katarda siz o bizni hanefilik mezhebimizde kurbanlık ibadeti qodir bo'lgan insonlarga vojib amal hisoblanadi. Shundoq bo'lgandan keyin qodir bo'lgan insonlar hech ikkilanmasdan, hech og'rinmasdan sidqi dildan, chin ko'ngildan bu ibodatni ixlos bilan ado qilishlikka harakat qilmoqliklari lozim bo'ladi. Kurbanlık ibadetini tariflab durup
fuqaholarimiz aytadilarki, qurbonlik bu maxsus hayvonni maxsus vaqtda so'yishdir. Demak, hamma hayvonlarni so'yish bu qurbonlik bo'lmaydi. Qurbonlik uchun maxsus hayvonlar bor. Bularni Alloh taolo Qur'oni Karimda an'om deb nomlagan va ularni nomini ham bayon qilgan. Nabiyimiz sallallohu alayhi va sallam ham ularni nom-manom siz bilan bizga bayon qilib berganlar. Ular tuya, qoramol, qo'y va echki. Mana shu to'rt toifa hayvon. Bundan boshqa narsalarni so'yishlik bilan qurbonlik ado bo'lmaydi. Shuning uchun fuqaholarimiz qodir bo'lmagan insonlarni qurbonlik savobi umidida qurbonlik kunlarida tovuq, xoroz, kurka yoki shunga o'xshagan narsalarni so'yib qurbonlik qilishliklari makruh deydilar. Chunki shariatimiz bunga buyurmagan aslida. Va yana ana shu tovuq so'yish yoki xoroz so'yishlik bilan majusiylarga taqlid qilish bo'lib qolar ekan, na'uzubillah. Shuning uchun qurbonlikka maxsus tayinlangan hayvonlar toifasi bor, ular to'rt xil. Faqat ana shularni bittasini so'yishlik bilan qurbonlik qilinadi, xolos. Buni fiqh kitoblarimizda bir kishi qurbonlik qiladigan bo'lsa, o'z nomidan bitta qo'y so'yadi yoki bitta echki so'yadi deyilgan. Agar bir kishidan 7 kishigacha sherik bo'lib agar qurbonlik qilinadigan bo'lsa, qoramolni yoki tuyani bir kishidan 7 kishigacha bo'lgan kishilar ixlos bilan sheriklik bo'lib uni qurbonlik qilishliklari mumkin bo'ladi. Buni hadisi shariflarida Nabiyimiz sallallohu alayhi va sallam bayon qilganlar. Endi qurbonlikning o'zini maxsus vaqti bor. Yilni hamma oylarida, hamma kunlarda qilingan qurbonlik qurbonlik bo'lavermaydi. O'zini shariatimizda tayin qilingan vaqti bor. Bu ham bo'lsa, mana shu Zilhijja oyini 10-chi, 11-chi, 12-chi kunlari. 12-chi kunni to quyoshi botguncha bo'lgan muddatda, demak, mana shu 3 kun orasida qurbonlik qilinadi. Mana shu vaqt tayin qilingan qurbonlikni vaqtidir azizlar, 3-ta kun. Lekin boshqa kunlarda so'yib qilingan, demak, qurbonlik u qurbonlik bo'lmaydi. Mana shu 3 kunni ichida ham eng afzali 1-chi kunda, ya'ni Eid kunida, Hayit bayram kunida ana shu qurbonlikni so'yishlik eng afzal vaqti hisoblanadi. Mabodo biror bir uzr, biror bir sabab bilan keyingi kunlarga kechikadigan bo'lsa, unda ham zarari yo'q. Qurbonlik qurbonlik bo'laveradi, lekin savobi 1-chi kunchalik bo'lmaydi azizlar. Shuning uchun 1-chi kundayoq buni ado qilishlikka harakat qilmog'imiz lozim. Barro ibn Azib radhiyallohu anhu dan rivoyat qilingan hadisi sharifda Nabiyimiz sallallohu alayhi va sallam shunday dedilar: Inna awwala ma nabda'u bihi fi yawmina hadha an nusalliya thumma narji'a fananhar faman fa'ala faqad asaba sunnatana wa man dhabaha qabla as-salati fa innama huwa lahmun qaddamahu li ahli laysa minan nusuki fi shay. Ya'ni mana bu kunimizda eng birinchi bo'lib boshlaydigan ishimiz namoz o'qimoqligimiz, so'ng namozdan qaytib borib qurbonlik qilmog'imiz. Kim mana shunday qilsa sunnatimizga muvofiq ish qilibdi. Kim namozdan oldin so'yadigan bo'lsa, bu o'z ahliga taqdim qilgan go'shtdir, u qurbonlik emasdir, dedilar Nabiyimiz sallallohu alayhi va sallam. Demak, bugun 10-chi kun kirib keldi, kecha shomga azon aytilganda 10-chi kun kirib kelgan.
Lekin qurbonlikning vaqti hayit namozi o'qilgandan keyin boshlanadi. Kim qurbonlikdan oldin so'yib qolgan bo'lsa, namozdan oldin so'yib qolgan bo'lsa, u qurbonlik bo'lmaydi, balki o'z ahliga taqdim qilgan go'sht bo'ladi xolos. Qurbonlik esa hayit namozi o'qilgandan keyin boshlanadi. Va shu bilan bir qatorda ushbu hadisi sharifda Nabiyimiz sallallohu alayhi va sallam hayit bayram kunida eng birinchi bo'lib nimalarni qilishimiz kerakligini ushbu hadisi sharifda siz bilan bizga azizlar belgilab ko'rsatib beryaptilar. Nima qilishimiz kerak? Ana bomdod namozini o'qidik. Undan keyin birinchi bo'lib qiladigan ishimiz hayit namozini o'qish. Hayit namozini o'qigandan keyin esa eng birinchi o'rinda qiladigan ishimiz va oldingi safar aytganimizdek hadisi sharifda Alloh taologa eng suyukli bo'lgan amal hayit namozidan keyin bugun qiladigan ishimiz qurbonlik qilish azizlar. Mana shunga albatta e'tiborli bo'lmoqimiz lozim. Qurbonlikka so'yiladigan hayvon yoshiga ham to'lgan bo'lishligi kerak. Tuya kamida 5 yoshga to'lgan bo'lishi kerak. Qoramol kamida 2 yoshga to'lgan bo'lishi kerak. Qo'y, echkilar esa kamida 1 yoshga to'lgan bo'lishligi kerak. Lekin boshqa qo'yi bo'lmaydigan bo'lsa-yu, 6 oylik qo'zisi bo'lsa, lekin ana shu qo'zi 1 yillik qo'ylardan ko'ra jasadda, ko'rinishda katta bo'ladigan bo'lsa, semiz bo'ladigan bo'lsa, uni ham so'yishlik joiz bo'laveradi, deydilar fuqaholarimiz. Shu bilan birgalikda ana shu qurbonlik qilinayotgan jonivor har tomonlama aybu nuqsonlardan xoli bo'lmog'i lozim. Cho'loq bo'lmasligi kerak, ko'r bo'lmasligi kerak, qulog'i burni kesib tashlangan va hokazo holatda aybli, nuqsonli bo'lmasligi kerak. Chunki bu qilayotgan qurbonligimiz go'yoki Alloh taologa qilayotgan hadiyamiz kabidir azizlar. Bu valillahil masalul a'la. Allohga o'xshatib bo'lmaydi, lekin tushunishimiz uchun, aqlimizga yetib borish uchun misol qiladigan bo'lsak, bir hurmatli insonga, bir rahbar insonga bir narsani hadya qiladigan bo'lsak, iloji boricha bekamukus, chiroyligini, yaxshisini, qimmatini qilishga harakat qilamizmi? U insonni hurmat qilganimiz uchun va xursand qilishimiz uchun. Endi qurbonlik esa Alloh uchun bo'lyapti. Demak, Alloh uchun qilayotgan qurbonligimiz har tomonlama bekamukus, chiroyli, ayb nuqsonlardan xoli bo'lmog'i lozim. Sahobalar, tobi'inlar ana shu qurbonlikka so'yiladigan hayvonni semiz va bekamukus bo'lishligiga harakat qilishar ekan. Chunki Nabiyimiz sallallohu alayhi va sallam hadis shariflarida ham azzimu duhayakum fa innaha ala sirati matayakum dedilar. Ya'ni qurbonlikka so'yiladigan hayvonlaringizni katta qilinglar. Chunki u sizlarni sirot uzra minadigan ulovingiz bo'ladi degan ekanlar Nabiyimiz sallallohu alayhi va sallam. Qo'y yoki echki so'ymoqchi bo'lgan odam agar farzandlari hali balog'at yoshiga yetmagan bo'lsa va ahli ayoli qurbonlik qilishga qodir bo'lmaydigan bo'lsa, ana shu bitta qo'yni yoki echkini o'zi va oilasi nomidan so'yishligi ham mumkin bo'ladi. Nabiyimiz sallallohu alayhi va sallam odatlari Madinada 10 yil yashagan bo'lsalar, har yili qurbonlik qilardilar. Qurbonlikda 2 ta qo'shxor so'yardilar. Birinchisini so'yishlarida Allohumma hada an Muhammadin va ali Muhammadin bismillahi Allohu akbar deb pichoq tortdilar. Ya'ni ey Alloh, bu Muhammaddan sallallohu alayhi va sallam,
va Muhammadni oilasidan derdilar-da, bismillahi Allohu akbar deb o'z qo'llari bilan so'yardilar. Shuning uchun fuqaholarimiz qurbonlik qilishlikda eng afzali sunnatga muvofiq o'z qo'li bilan so'yishligi deydilar. Agar buni uddasida chiqadigan bo'lsa. Ikkinchisini so'yishlarda esa Allohumma hada amman lam yudahi min ummati derkanlar Nabiyimiz sallallohu alayhi vasallam. Ya'ni ey Alloh, bu meni ummatimdan qurbonlik qilmaganlarni nomidan derkanlar. Qarang, ummatga qanchalik mehribon bo'lganlar Nabiyimiz sallallohu alayhi vasallam. Ana shu qurbonlikdagi beriladigan hasana, ajri, savoblarni, ana shu qurbonlik qilingandagi gunohlarni to'kilishini o'zlarini ummatlariga ilinyaptilar Nabiyimiz sallallohu alayhi vasallam. Biz nechun ilinmaymiz? Alhamdulillah, xalqimizda vatandoshlarimiz, yurtdoshlarimiz orasida shunaqangi insonlar kundan kunga, yildan yilga ko'payishyapti. O'zlari nomidan bitta qo'y so'yib, yana imkon topganlar yana bitta qo'yni Rasululloh nomlaridan so'yib tarqatib yuborishyapti. Bu ham bir go'zal an'ana sizlar. Ham Rasulullohga bo'lgan muhabbatimiz izhori bo'lsa, ham kambag'al beva bechora miskinlarga bir xayr ihson bo'ladi, sadaqot bo'ladi. Hazrati Ali ham har yili ikkita qo'chqor surib, bittasini o'zlarining nomlaridan, ikkinchisini Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni nomlaridan so'yarkanlar. Bu ish boshqa sahobalar, boshqa tobiinlarni ham hayotlarida kuzatilgan xayrlik amaldir. Bu narsani tuya yoki qoramol so'yilganda sherikchilik qilib qilishlik ham mumkin. Masalan, bir kishi bitta o'zi, masalan, qurbonlik qiladigan bo'lsa, sigirni yoki ho'kizni so'ymoqchi bo'lsa, o'zini nomidan yoki ota-onasini nomidan yoki ahliyasini yoki bo'lmasam shunga o'xshagan boshqalarni ham sherik qilib ana shuni qurbonlik qilishligi mumkin bo'ladi. Qurbonlik qilayotganimizda albatta va albatta xolis Alloh uchun qilishimiz kerak. U go'sh xayolimizga ham kelmasin azizlar. Shu o'rinda yana bir narsani ta'kidlab eslatib o'tamiz. Bir necha yildan beri shu savol xalqimiz orasida paydo bo'lib qoldi. Sotuvchi bilan kelishganimizda so'yganimdan keyin tortib ko'raman. Qancha bo'lsa shuncha pul beraman. Bu durust emas. Chunki qurbonlik u go'shi uchun qilinmaydi. Uni oyog'ida sotib olishimiz kerak azizlar. Tirikligida sotib olib o'zimizni mulkimizga o'tgandan keyin uni so'yishimiz kerak. Ana shunda ibodat sohib bo'ladi. Uni hali sotib olmasdan turib so'yib o'zimizcha qurbonlik qilib, birovni mulkidagi narsani keyin taroziga tortib, keyin unga pul beradigan bo'lsak, go'yoki go'shni sotib olgan bo'lamiz. U qurbonlik bo'lmaydi. Xuddi shu narsa aqiqada ham. Aqiqa va qurbonlikda qo'yni yoki molni oyog'ida sotib olishligimiz kerak tirikligicha. Ana undan keyin qurbonlik qilsak, u qurbonlik bo'ladi. Ibodat ado bo'ladi inshaalloh. Shuning uchun Nabiyimiz sallallohu alayhi vasallam ko'plab hadisi shariflarda qurbonlikni qilishda siz bilan bizni ana shuni chin ko'ngildan chiqarib qilishga, xolis qilishga buyurganlar. Xayolingizni bir chetiga ham kelmasin, shuncha pulga olyapman-a degan narsa. Balki agar imkoningiz bo'lsa, yana ham qimmatrog'ini, yana ham chiroyligini olishga harakat qiling, bu o'zingiz uchun. Fatibu biha nafsan dedilar. Uni chin ko'ngildan qilinglar. Man dhahha tayyibatan biha nafsuhu muhtasiban li udhiyatihi
كانت له حجابا من النار. كم قربانلكنا چين كونغلدان و ساواب اميددا قلادغان بولسا انا شو قربانلك اونين اوچون دوزاختان پرده بولادي ديلر نبي صلى الله عليه Yana qurbonlikning fazilati haqida Nabiyimiz sallallohu alayhi va sallam sahobalar bilan birga o'ltirganlarida ular savol berdilar. Ya Rasululloh, ma hadihil adahi? Qol sunnatu abikum Ibrohim alayhi salam. Ya Rasululloh, bu qurbonlik qanaqa amal o'zi deb savol berishdi Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga. Shunda Nabiyimiz sallallohu alayhi va sallam bu bobongiz Ibrohim alayhissalomni sunnatlari dedilar. Shunda yo Rasululloh, unda bizga qanday naf bor deb yana savol berishdi. Shunda Nabiyimiz sallallohu alayhi va sallam bi kulli sha'ratin hasana dedilar. Har bir tukka hasana bor. Jonivorni badanida nechta tuk bo'lishi mumkin? Har bitta tukka bittadan hasana bor dedilar. Ya Rasululloh, yungchi deb so'rashdi. Qo'yni yungichi deb so'rashuvdi. Ana shu qo'yni yungidagi har bir tukka bittadan hasana bor dedilar Nabiyimiz sallallohu alayhi vasallam. Bu hammasi emas. Fatima onamiz radhiyallohu anhoga Nabiyimiz sallallohu alayhi vasallam, ey Fatima, qurbonligingiz oldiga turib guvoh bo'lib turing dedilar. Chunki ana shu qurbonlik hayvonidan oqadigan birinchi qatra qonda sizni oldingi o'tgan hamma gunohlaringizni mag'firat qilinishligi bor dedilar. Demak, qurbonlik qilinayotgan hayvonni badanidagi har bir tukka bittadan hasana yozilish bilan bir qatorda birinchi tomchi qon yerga tushmasidanoq inshaalloh Alloh taolo gunohlarimizni mag'firat qilib yuborar ekan azizlar. Gunohlarimizni kechirib yuborar ekan. Bu siz bilan bizga ulug' mukofot. Juda ham katta bir imkoniyat azizlar. Imkoni borlar bu fursatni qo'ldan boy bermanglar azizlar. Agar Alloh sizga kengchilikni berib qo'ygan bo'lsa, bitta qo'y bilan kifoyalanib qolmang. U go'shini o'ylamang, go'shini nima qilaman? Go'shini kambag'allarga tarqatib yuboring. Ikkita so'ying, imkoningiz bo'lsa uchta so'ying. Birinchi tomchi qonda gunohingizni kechirilishligi bor va uni badanidagi har bir tuk evaziga bittadan hasana yozilishligi bor. Bundan demak siz bilamiz azizlar, unumli foydalanib qolishligimiz kerak. Bu yilda bir marta keladigan imkoniyat. Shu bilan bir qatorda bu qurbonlik hayiti musulmonlar hayotidagi eng muhim bayramlardan bo'lganligi uchun ham qo'limizdan kelganicha bu kunlarda xayr sahovat qilishga ana shu qurbonlik go'shtlaridan atrofimizdagi qo'ni qo'shni qarindosh urug'larimizdagi kambag'allarga bevo bechoralarga boquvchisini yo'qotgan oilalarga xayr ehsonlar qilib ularga bayram kayfiyatini ulashib bu kunlarda qilinadigan xayr ehsonlarni savobidan bahramand bo'lishlikka harakat qilaylik. Chunki Zilhijjani avvalgi 10 kunligi eng fazilatli xayrli kunlar hisoblanadi. Bu kunlardagi qilingan har bir amal 700 barobargacha, balki ba'zi bir
amal qilguvchilarni ixlosiga qarab, muhabbatiga qarab, Allohga bo'lgan sadoqatiga qarab, balki 700 dan da ziyoda qilib ajr mukofotlari ko'paytirib beriladigan kunda azizlar ko'proq berib yuborishga harakat qilaylik. Chunki bu kunlarda qancha bersak shuncha o'zimiz uchun foyda. Yeganimizdan ko'ra berganimiz ko'proq foyda o'zimizga. Chunki yeganimiz qolib ketadi shu dunyoda. Berganimizni olib ketamiz inshaalloh. Oysha onamiz radhiyallohu anha bitta qo'yni so'ydirib tarqatib yubordilar sadaqot qilib. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam qo'yni qo'lini yaxshi ko'rganlari uchun qo'yni bitta qo'lini olib qo'ydilar Rasulullohga ilinib. U zot kelganlardan keyin sallallohu alayhi va sallam qo'yni nima qildingiz dedilar. Yo Rasululloh, hammasi ketdi. Tarqatib yubordim. Faqat siz uchun bitta qo'lini olib qo'ydim dedilar. Hammasi qopdi-yu bitta qo'li ketibdi degan ekanlar Nabiyimiz sallallohu alayhi va sallam. Shuning uchun azizlar, bu kunlarda ko'proq xayr ihson qilishlikka harakat qilaylik. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizni o'qib, eshitib bilganlarimizga mana shu kunlarimizni har bir kunini, har bir soatini g'animat bilib, oxiratimiz uchun ko'proq zaxira to'plab, Alloh taolo amallarini qabul qilgan, gunohlarini mag'firat qilgan ana shunday baxtli, saodatli bandalar qatorida bo'lishligimizni Alloh subhanahu va taolo barchalarimizga nasib aylasin. So'zimiz so'ngida Eid namozini o'qilish tartibini bir bor eslatib o'tamiz. Chunki yilda 2 marta o'qiladigan bo'lganligi uchun odatda ko'pchiligimiz esimizdan chiqib qoladi. Hatto o'zimiz ham imomlar ham gohida adashib xato qilib qo'yishligimiz bor. Shuning uchun bir bor eslatib o'tamiz. Birinchi bo'lib niyat qilamiz. Qurbonlik hayit namozini takbiri zoidalari bilan o'qishga niyat qildim, xolis Alloh uchun imomga iqtido qilgan holda. O'zimiz tushunadigan tilda, arabcha, forscha bo'lish shart emas. O'zimiz tushunadigan tilda, londa qisqa niyat qilamiz. Imom bilan birga imomni orqasidan Allohu akbar deb quloq qoqqanimizdan keyin qo'limizni bog'lab turib sano duosini o'qiymiz subhanakallohummani hammamiz ichimizda. Sanoni o'qib bo'lingandan keyin imomga ergashgan holda 3 bor yana Allohu akbar deb qo'limizni ko'taramiz. Quloq barobarida ko'tarib yonga tushiramiz. 3-uchinchisida Allohu akbar deb qo'limizni to'g'ri bog'laymiz. Keyin imom surai Fotiha Zam surani demak qiroat qiladi, rukuga, sajdaga boriladi, keyin 2-chi rakatga turiladi. Imom yana qiroat qiladi, Zam sura qiladi, keyin yana qo'lini ko'tarib imom takbir aytadi. 3 bor yonga tushiramiz. Quloqqa tekizib takbir aytib yonga tushiramiz. 4-uchinchisida rukuga ketamiz imom bilan. Mana shu 2 harakatdagi 3 takbir azizlar, takbiri zoida deyiladi bu namozni vojiblaridan. Vojiblaridan farz emas. Bu deganimiz mabodo insonchilik biz ham insonmiz. Boshqa imomlar ham inson. Esdan chiqib qoladigan bo'lsa, orqadan turib Allohu akbar, Allohu akbar deb luqma tashash yo'q. Chunki ruku farz. U imom shoshilib qolib turib Allohu akbar deb yuborsa, namoz o'sha zahoti buziladi. Shuning uchun luqma tashash yo'q. Imom esida turib, 3 takbirni aytsa, qo'shilib aytib, qo'limizni ko'tarib, yonga tushirib birgalikda o'qiymiz. Keyin Eid namozi tugagandan keyin birgalikda imomni xutbasini eshitamiz. Xutbadan keyin duo qilamiz. Shu bilan Eid namozi tugaydi. Keyin hammalarimiz bir-birlarimizni tabriklab to'g'ri uyimizga ravona bo'lib, Alloh qodir qilganlarimiz birinchi bo'lib qiladigan ishimiz qurbonligimizni so'yish bo'lsin. Alloh taolo barchalarimizga
o'zi tavfiq bersin, saflarimizni rostlab olamiz.